Amin. Kim nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga yetsin, topganini mana shu Ilhomboy ukamizga qilayotgan ishlariga omadini bersin, rizqi barakat, to'ylarga ishlatsin, topgan pullarni shu Ilhomboy ukamiz orqasidan qancha insonlar mana shunday rizq topayotgan bo'lsa, Alloh rizqini nasib qilsin, ukamizga ham omadini bersin. Kim kelib mana shunday ukamizni oldida rizqi barakat topmoqchi bo'lgan bo'lsa, Alloh shu niyatiga yetkazsin. Amin. Assalomu alaykum aka-ukalar. Men sizlar bilan Ilhomjon. Sizlar Ilhom Moskva kanalini kuzatmoqdasizlar. Aka-ukalarimiz bugun tog'amiz bizga murojaat qildiki, ish kerak, bekormen deb tog'amizni borib olib, mana Gorset olib keldik. Hozir xudo xolasa olib barchaga joylashtiramiz. Video davomida ko'rib borasizlar. Qanday joyga olib bordi, qanday ish, hammasini o'ziga boradi. Tog'a, assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Tinchsiz? Tog'a, bizning obunachilarga bir o'zingiz tanishtirsangiz, qayerdansiz? Qachon keldingiz Rossiyaga? Hammasini bir aytib o'tsangiz. Men Surxondaryo Dinovdanman. Dinov shahridansiz. Moskvaga keldim. Ish izlab, mana shu Ilhomjonni telefon nomerini ko'rib qoldim telefondan. Mana Xudoga shukr ishga olib kelib joylashtirdi. Hamma tomon yaxshi. Sharoitlar bor. Agar ish izlab mana shunday yurgan bo'lsalaringiz, mana shu ukamiz telefoniga telefon qilib, bemalol kelaveringiz, hech qanday ikkilanmasdan. Hujjatlar hammasi joyida. Aka-ukalarimiz bekor yurgan, agar aka-ukalarimiz dokument yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsa, qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Dachami, zavodmi, qayerga bo'lsa olib borib qo'yib, video davomida ko'rsatib boramiz xalqimizga. Nima deyman aka-ukalarimiz, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, Alloh panohligida o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Unda biz tog'amiz bilan barcha olib borib barchaga joylashtiramiz. Video davomini yana qo'yib boramiz, ko'rasizlar. Aka-ukalarimiz, mana biz yetib keldik. Tog'amiz bilan xudo xolasa kiramiz. Keling tog'a. Kiravering. Mana hozir ichkari kirib yana video qilamiz. Aka-ukalarimiz mana tog'amizni olib kelib barchaga xazayinni qo'lga topshirdik. Xudo xolasa xazayin bilan gaplashdi. Nasibasi ertadan ishla boshlaydi. Tog'a, o'zingiz gapiring. Qanday ekan ish joyi? Sizga yoqdimi, yoqmadimi? To'g'ri aytavering, qo'rqmasdan. Menga yoqdi. Mana xazayin bilan tanishdim, yaxshi inson ekan. Ertadan boshlab mana eshiklar tepasini gipsokardon bilan yopamiz. Shifokorlar klubimizni joylash, shifokorlar qilamiz. Bugun damda olamiz. Ertaga kelib mana shularda shpakilovka qilasan. Stenalarda shpakilovka qiladi, qayerdir kraska qiladi, qayerdir demontaj qiladi. Shunaqa ishlar bor. Aka-ukalarimiz agar kimga agar ish kerak bo'lsa, marhamat bizga murojaat qilib, qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. To'g'rimi tog'a? Aka-ukalarimiz tog'amizni olib kelib joylashtirdik. Nasib bo'lsa, endi biz uyga qarab o'sda qaytdik. Tog'a bizga bir duo bersangiz, biz uyga qarab qaytamiz. Yana xabar olamiz. Amin. Ilhomboy ukamizni yo'llari ochiq bo'lsin, ishlarini omadini bersin. Mana shu musofirlarga qilayotgan yaxshiliklarni Alloh bu kishiga ham rizqi baraka bersin. Bolalari bilan, ayoli bilan, ota-onasini sog' salomat yurib, nima niyat qilsa niyatlariga yetsin. Robbana otina fid dunya va qina azoban. Alloh. Rahmat tog'a. Nasib bo'lsa, ertaga yana kelib xabar olamiz. Aka-ukalarimiz, bugungi videomiz shundan iborat ediki, akamizni tog'amizni olib kelib joylashtirdik. Xudo xolasa 2-3 kunda kelib yana xabar olamiz.